75 million so'mga 2020 yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 mexanika. Aksiyani bombasi bo'ladi. Videoni o'tirib bermay oxirigacha kuzatib boringlar, hurmatli yurtdoshlarimiz. 2020 yilda ishlab chiqarilgan mashina 127 ming пробег bosgan. Balonlari o'rta holatda, saka diskani yaxshisidan qo'yilgan ekan. 127 ming пробег, metan gazi qo'yilgan. Mashinaning kuzov ham, техпаспорт ham чистый, 2020 yil, do'stlar. Salon qismi ham аккуратный, qimmat кожа чехол lar qo'yilgan, monitor установка bo'lgan, video registratori, hammasi tayyor. 127 ming 187 пробег bosgan. Mashina прямой egadan, do'stlar. Bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Bir qo'l salonni olib hayda, hamma mashina deb turibdilar. Narxi 75 million so'mdan, qo'l xayrisi bor, naqd bo'lsa ustida. Zo'r narx, buning narx boshqa joylarda yo'q. Bemalol solishtirib ko'rib kelib xarid qilaveringlar. Metan bor. Запаска, donkrat, balon ключ hammasi o'rnida. Mashina mana tayyor. Umuman расход etmaysizlar, do'stlar. Balonlar 52 toza, orqalari o'rta holatda. Deflektorlar qo'yilgan, monitor, полик чехол i hammasi tayyor. Mashinani motorini ham ключ tezilmagan ekan, ko'rib chiqamiz. Yine do'stlar, заводской germetiklarida turibdi. ABS konditsioneri bor. Metan qo'yilgan. Mana tayyor xullas. Umuman расход etmaysizlar. Краска si kapot bilan krelni yuzini sepilgan ekan, ichini o'tmagan, detal almashgan yeri yo'q. Mashina haydashga tayyor. Olib minaman desangiz, narxi 75 million so'm. Faqat bizada bo'ladi bunday narx. Oldindan 15 million so'm pulni akkasangiz, notarius, bank xarajatlari hammasi ichida kreditga chiqarib beramiz. Oylik to'lovi 2 million 300 ming so'mdan 4 yilga chiqadi, do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa, pastda описание da nomerlarimiz qoladi. Shu nomerlar orqali bog'lanib kelaverasizlar. Mashinamiz bugundan 23 iyul sanasidan avtosalonimizga sotuvga keldi. Kutamiz hammalaringiz, 24 soat xizmatdamiz. Like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizani maksimal поддержка da bo'lib qo'llab-quvvatlab tursangizlar, shundan keyin shkoland narxlarda, arzon narxlarda mashinalarni qo'yib berishda davom qilamiz. Kelaverasizlar, kutamiz. Rahmat.